Assalomu alaykum, hurmatli podpischilar, kuzatuvchilar. Hozir men sizlarga mana shu tarozidan ba'zi bir mashinnik metalchilar urib, ya'ni aldab, qimmat narx aytib, aldab tarozidan urib olib ketayotgan holatlar uchrab turibdi. Bizda ba'zi bir klientlarimiz aytayapti, mana shunaqa holat bo'ladi. Shunda mana tarozini qanday urishini aytib o'taman. Manfaatli bo'lsa, like, podpiska bosib qo'yasizlar. Mana qo'shib olamiz. Mana bu hozir halol holati. 32 kilolik tosh misolida ko'rsatib beraman. 32 kilolik tosh. Mana qarang, ro'parasi 32 kilo 15 gram. Endi ular nima qilishadi? 32 kilolik tosh. Buni tarozini palla qismini olib olishadi, ya'ni mana kesilgan tarafini orqa tarafga qilib mana shunaqa holatda qo'yib, mana oka tarozimiz 0 deb keyin mana 32 kilolik tosh qo'yib ko'rsak, mana qarang, 13 kilo 95 bo'lib qoldi. Mana shunaqa işte birga bir urib qimmat narx aytishib, aslida tarozidan mana shunday aldab ketishadi. Kimga manfaatli bo'lsa, o'zimizga mana like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Biz bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Pastda nomerlar qoldiraman. Halol tarozi. O'zimiz qimmat narxlarda, yaxshi narxlarda olib ketamiz. Muhimi tarozidan urmaymiz. Bizning xodimlarimiz, bizdan boradigan bolalar hammasi namozxon halol bolalar.